Bilasizmi, o'tgan yili kitni o'pish uchun Meksikagacha borganman va o'shanda ko'pchilik so'ragan: "Qanday qilib qo'rqmasdan shu yergacha bordingiz, nahotki shu katta kitdan qo'rqmadingiz?" deyishgan. Bilasizmi, bu orzuyimga erishish uchun nimalardan o'tmadim, hattoki qamoqxonaga ham o'tib chiqdim. Hammasi haqida hozir aytib beraman. Agar shu rolikni oxirigacha ko'rsangiz agar, tushunib olasiz. Orzuning masshtabi unga erishish masofasi uzoqligi yoki puli bilan o'lchanmaydi. Boshqalar uchun imkonsiz bo'lgan tomonga siz qanchalik borishga tayyorligingiz bilan o'lchanadi aslida. Hammasi shunday boshlandi. Bir kuni Instagramda bir odam ulkan kitni o'payotganini ko'rib qoldim. Ichimdan shunaqa bir tuyg'u o'tdi. Bu hayrat tuyg'usi emasdi. Bu o'sha holatni yashab ko'rishga tashnalik hissi edi. O'sha payt bu men uchun dedim. Boshqalar uchun bu umuman mantiqsiz bo'lishi mumkin, lekin men uchun yangi qalb orzusi paydo bo'ldi: kitni o'pish istagi. AQSh vizasini oldim va birinchi marta turmush o'rtog'im bilan Lotin Amerikasiga uchdik. Biz Braziliyadamiz, azizlar. Butun Braziliyani aylanib chiqib, Rio karnavallarni ko'rib, Keyin Meksikaga uchishimiz kerak edi. Ana shu yerda muammo boshlandi. Rio de Janeyrodan Meksikagacha to'g'ridan to'g'ri hech qanaqa reys yo'q edi va biz Kolumbiyaning Bogota shahri orqali tranzit bilet oldik. Bizni nima kutayotganini umuman bilmagan edik, chunki bizni samolyot trapidan Bogota politsiyasi ushladi va tranzit qoidasini buzganimiz uchun, vizasiz bu yerga kelganimiz uchun politsiyaga olib borishdi. Tabiiyki, reysdan qoldik va bir kecha muzday sovuq xonada qolgan нарушение qilganlar bilan bir xonada tunadik. O'sha kuni kayfiyati tamoman buzilgan erim, ya'ni o'zini mahbusdek his qilgan erim, "Hech qanaqa kit ko'rishga bormayman, tamom, uyga qaytamiz", dedi. "O'sha kitingda deb man qamoqda o'tiribman, shuning uchun bu menga kerak emas va qiziq emas", dedilar. Ertasi kuni politsiya bizni, ikkita mahbusni Kankun reysiga birinchi bo'lib o'tkazdi. Kankunga keldik. Lekin erimning qarori qat'iy: "Men shu yerda 2 kun dam olaman va uyga qaytaman. Kitgacha 500 kilometr qolgan joyda yo'q", dedi. Приехали в Канкун и целый день плакала. Я хочу запомнить это и не поехать к китам. Хотя все оплачено, все. Перелеты, тур, все. 2 kun yig'ladim, yalindim, 6000 dollar pulimiz quyganini aytdim. Farqi yo'q, bormayman deb uyga qaytib keldik. Hozir o'ylasam, Yaratgan meni o'shanda bejiz to'xtatmagan. "Shoshma, sen hali o'z masshtabingga tayyorlanyapsan", degan ekan. Haqiqiy orzular hech qachon yo'qolmaydi, bilasizmi? Ular kutadi, o'z vaqtini va vaziyatini kutadi. Yana AQSh vizasiga topshirdim. Vizani olib, 2025 yil fevralda ikki o'g'lim bilan Toshkentdan Istanbulgacha 5 soat, keyin Mexikogacha 13 soat uchib bordik. Mexikodan La Pasgacha yana uchdik. U yerdan mashina arendaga olib, 6 soat Lareto shaharchasiga bordik. Bir kecha Laretoning otelida qolib, ertasi kuni umrimda ko'rmagan quyosh chiqishini ko'rdim. Cheksiz okean, delfinlar, dengiz mushuklari. O, Meksika meni kutib turganini shu onda his qildim. Lekin kitlargacha hali ancha bor edi. Mashinaga o'tirib, 6 soat Guerrero Negro shahriga qarab yo'l oldik. Atrofda faqat kaktuslar, daydi shamol va dunyoning bir chekkasida men, orzusi ortidan ketayotgan ayol. Dengiz tuzi ishlab chiqarish bo'yicha birinchi o'rinda turadigan shahar qaysiligini bilasizmi? Bu Guerrero Negro. Shu yergacha yetib keldik. Bir uyni ijaraga oldik. Kitlarga tur qilib beradigan kompaniyaga borib, joyimizni bron qildik. To'lovlarni amalga oshirdik va ertalab soat 7da issiqroq kiyinib, kitlar bilan uchrashuv uchun yetib keldik. Kimdir hozir meni eshitib, "Nega, zarilmi?" deyishi tabiiy. To'g'ri, siz uchun umuman zaril emas. Men uchun esa bu o'zimga bergan va'da edi. Masshtabimni kengaytirish uchun katta yo'l va sinov edi. Bu yergacha bir qiz bilan kelishimiz kerak edi. Hatto u ham qo'rqdi. "Meksikada odam o'g'rilari ko'p bo'ladi, erim ruxsat bermaydi", deb ortga chekindi. Men esa yo'q. Chunki men orzuyim va maqsadim ortidan ketayotgan edim. Alloh panohida, bu uning dunyosi. U istagani bo'ladi, deya faqat Robbimga tavakkal qilib yo'lga chiqaverdim, boraverdim, suzaverdim. Avvaliga bizga ekskursiya o'tib berishdi. Kitlar haqida maksimal informatsiya berishdi. Undan keyin mashinaga o'tirib, yana bir soat yurdik va nihoyat biz manzilgacha keldik. Biz kichik qayiqga o'tirib, ulkan okeanga chiqdik. 3 soatlik tur edi. Va bilasizmi, gid nima dedi? "Biz sizga kitni o'pishni va'da bermaymiz. Bu deyarli imkonsiz. Bu tabiat, uni tegib ko'rishni o'zi katta omad. O'pish bu yerda tursin", dedi tashkilotchilar. Нет, azizlar, men bu yergacha O'zbekistondan keldim. Menchalik hech kim uzoq yo'l bosib kelmadi bugun. Men uni o'pmasam qaytib ketmayman. Ikkinchi turga ertaga, indin kerak bo'lsa yana 10 kun ketma-ket chiqaveraman, toki o'pmasam, dedim. Tabiiyki, hamma menga omad tiladi. Maqsadim ustidan kulishdi ham. Meksikada Baxa Kaliforniya degan joy bor. Aynan shu ko'rfazni men kitlar tug'ruqxonasi deb nomlaganman. Nega? Chunki bu yerga Antarktida sovuq suvlaridan ona kitlar har yili dekabr oyida kelishadi va mart oyigacha aynan shu yerda kichkina kitlarni tug'ib, ularni suyagini qotirib, suzib ketishadi. Bu yerning suvi katta okean suvidan iliqroq va bu yerga yovvoyi akula va касатка lar suzib kelmasligi uchun ham ular shu yerda o'zlarini xavfsiz his qilishadi. 4 oydan keyin bolachasi katta bo'lgach, Antarktidaga qarab suzishni boshlashadi. Xullas, ochiq ummonda bir soat kutdik, 2 soat, 3 soat. Kitlar atrofimizda limmo lim, hamma joyda kitlar, lekin qayiq oldiga hech biri suzib kelmas edi. Kitlar maymun emaski, banan bilan aldab yoningizga chaqirsangiz. Ular kelmaydi, gap qisqa. Va o'sha yerda ichimdan duo qilishni boshladim. إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله لا إله إلا الله. Duoning kuchini va mo'jizasini, bilasizmi, menchalik hech bir odam ko'rmagan bo'lsa kerak. Ichimdan Allohga bog'landim: "Ey yaratgan egam, bu dunyo seniki, bu kitlar, okean, hamma seniki. Senga oson-ku. Men shu yergacha keldim, sen bilan keldim. Agar xayrli bo'lsa, shu kitni silasam, o'pib ko'rsam, ruxsat ber", dedim. Shu payt o'g'lim ortimizdan kit kelayotganini baqirib aytdi qayiq haydovchimizga va atrofimizda ulkan kit paydo bo'ldi va qayig'imiz ortidan suza boshladi. Unga Mauricio deb nom berdik. ¡Ay, Mauricio! ¡Mauricio! Поцелуйте его! Butun qayiq uni shu nom bilan chaqirishni boshladi. Go'yo u kit emas, eski qadrdonimizdek. Kit qayiqqa qarab suzib, to'g'ri yonimga keldi. Men unga qo'l tekkizdim. А, Маурисио! Маурисио! Men bu taassurotni sizga yetkazib bera olmayman. Uni o'pdim. Bir emas, 20 martalab o'pdim. Сбылась моя мечта. Я, наверное, поцеловала кита раз 20. 20 marta o'pdim. U ham ketmasdi. Oldimda o'tirardi. Go'yo Xudoyim "Bitta kitmi sanga? Mana, o'p, qancha xohlasang shuncha mehringni ber" degandek edi. O'sha lahzada vaqt to'xtab qolgandek bo'ldi. Atrofimda na odamlar, na to'lqinlar yo'qdek. Faqat men, orzuyim va cheksizlik bor. O'sha kuni angladim. Orzungiz masshtabi qancha keng bo'lsa, bu sizni ham shu qadar kenglikka chiqarar ekan. Ba'zan hayot orzuni darrov bermaydi. Yo'q degani uchun emas, balki siz bunga tayyor bo'lishingiz uchun. Toki darajamiz va masshtabimiz kengaymasa, orzu ham orzuligicha qolaveradi. Agar hozir sizga orzuyingiz juda g'alati yoki qo'rqinchli tuyulsa, balki u siz qo'rquvingizdan ko'ra kuchliroq bo'lishingizni kutayotgandir. Katta orzular oddiylikda yashamaydi. Ular sizni jasur va qo'rqmas, Allohga tavakkal qilib yashashni o'rgatish uchun xayolingizga keladi va hayotingizda ro'yon bo'ladi.